bir kalimani aytsamki, bir roz ko'pi mardimlar zamoniki siyosat yo hukumatu yo biron qudrat shu gaplardan gaplangan pillasi aytadilarki, mulloni bunga nima ishi bor? Darholiki din, Qur'on sarosar siyosatdir. Birta har birtasini yo'lini, tariqasini, sifatlarini bayon qilgan. Qiyodati islomiy yo xilofati shar'iy shunday bir nizomotiki, Alloh subhanahu va taoloni ahkomlarini dunyoda tatbiq bersin va mardimni maslahatlarini ham dunyoviy ham uxroviy maslahatlarini bu dar nazar olsin. Vazifasi shudir. Alloh subhanahu va taolo Hazrati Odam alayhissalatu vassalomni dunyoga avvalin rahbar, avvalin qoid, avvalin xalifa qilib yubordi. Va bunga izzat berdi, tamom malaikalarni bunga sajda qildirishlik bilan. Hamma malaikalarga amr qildiki, sizlar Hazrati Odamga sajda qilinglar. Chunonki Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Va iz qala robbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Avval malaikalarga aytdiki, men zaminga o'zimga bir jonishin men xalq etaman. Sonra idomasida oyatda Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Usjudu li Adam." Va iz qulna lil malaikati isjudu li Adam. Yod qil ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam zamoniki biz aytdik malaikalar uchun odamga sajda qiling. Malaika ma'sum, malaika begunoh, farishta. Alloh subhanahu va taolo ularga amr qildiki, sizlar Hazrat Odam alayhisolatu vassalomga sajda qilinglar. Garchi Hazrat Odam alayhisolatu vassalomga sajda bo'lishlik borasida bunda mufassirlarni xeyli qavllari borki, dunyoda birta sajda qilishlik ijoziy emas. Hazrat Odam alayhisolatu vassalomga qanday malaikalar sajda qildi? Mufassirlar bayon etganki, aslan sajda Alloh taolo edi va qibla Hazrat Odam alayhisolatu vassalom. Yo behtarin gap, ma'qultarin gapki bizda tafsirda usta mana shu gapni rojih deb bildik. O'shiki u Allohiki bizlarga aytgan, Allohdan boshqani sajda qilmanglar. O'sha Alloh o'zi aytdiki, malaikalar sizlar shuni sajda qiling. Sonra bizlarga aytdiki, sizlar Allohdan boshqani sajda qilmanglar. Allohdan boshqaga sajda qilishlik durust emasdir. Xulosa Alloh subhanahu va taolo Hazrat Odam alayhisolatu vassalomga aytdiki, xalifa. Xalifa kimdir? Alloma Solabiy Nishofuri rahmatullohi alayhi xalifani ta'rif etgan. Fal xalifatu man yatawalla imdo al-amri 'anil amir. Xalifa o'shiki ega bo'ladi amr qilayotganni amrini ijro qilishlikka. Alloh taolo Hazrat Odam alayhisolatu vassalomni zaminga xalifa qildi. Shu uchunki amir Alloh taoloning amrini mardimga ijro qilsa, nofiz qilsa, mardini yuritsa, shu uchun. Alloma Bayzoviy rahmatullohi alayhi aytganlar, Odam alayhisolatu vassalom zaminda avvalin xalifa edi va hamchinon Alloh subhanahu va taolo har vaqt bir nabiyni xalifa qilgan. Nima uchun? Fi imaratil ard va siyasatin nas va takmil nufusihim va tanfiz amrihi fihim. Zaminni obod bo'lishi uchun. Zaminni obod bo'lishligi Alloh taoloning amri bilan bo'ladi. Biduni amri Alloh, biduni hukumati islomiy, biduni shariati islomiy, biduni kitobulloh, biduni sunnat Rasululloh sallallohu alayhi va sallam zamin obod bo'lmaydi. Nabiylarni har nabiyning varian Alloma Bayzoviy rahmatullohi alayhi mufassir mashhur aytadi: وكذلك كل نبي استخلفهم الله تعالى في عمارة الأرض وسياسة الناس وتكميل نفوسهم وتنفيذ أمره فيهم.
mardimni siyosati uchun, umuri nizomiy, umuri idorisini pesh kettirmoqlik uchun va bularni nafslarini takmil bo'lishligi uchun va bularni o'rtasida Alloh taoloning amrini ijro qilishlik uchun, yuritishlik uchun Alloh subhanahu va taolo har bir zamonda bir nabiyni yuboryapti. Toki oxirgi nabiy Muhammad sallallohu alayhi va sallam bo'lganlar, undan sonra aslan nabiy kelmaydi. Nabiyni vazifasi musulmonlarni deyishadi. Xususan ulamolarni al-ulama warasatul anbiya. Ulamolar nabiydan meros qolgan. Qur'on meros qolgan, ilm meros qolgan, sunnat meros qolgan.